Kayfiyatingiz yo'q. O'zingizni chalg'itish maqsadida video ko'rib yotibsiz, man chiqib qoldim. Demak, bu bejizga emas, oxirigacha eshiting. Man sizni kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qilaman. Xo'pmi? Biz sababini qilyapmiz, a? Harakat qilyapmiz. Yechimini oqtaryapmiz, lekin buni yechimi kimni qo'lida? Allohning qo'lidami? Bizni kim yaratgan? Bizga o'sha sinovlarni, o'sha qiyinchiliklarni kim beryapti? Allohmi? Demak, biz Allohni esidan chiqqanimiz yo'q. Siz Allohni esidan chiqqaningiz yo'q. Esingizdan chiqarmang. Alloh o'zi yaxshi ko'rgan bandasini sinaydi. Yaxshi ko'rmaganini e'tiboridan chetda qoldirgan insonlarni, e'tiboridan chetda qoldirgan bandalariga hech qanaqa sinov bermaydi. Sabab, ular dunyoda yashab oladi, xolos. Jannatni umidida bo'lgan, Allohni jamolini ko'rishni umidida bo'lgan bandasiga sinov beradi. Dunyo shunaqa.